taqdirimiz yozilgan. Sen unday bo'lasan, sen bunday bo'lasan, sen unday bo'lasan, sen bunday bo'lasan. O'sha buni hech narsa o'zgartira olmaydi. Mana polchiga chopib boramiz. Polchiga borgan ayolda deyapti, er-xotin o'rtasiga taloq tushib qolishi mumkin. Polchiga boramiz, Alloh taolo bizga aql ne'matini berdi. Ey inson, aqlingni ishlatgin dedi. Aqlli insonlar hech qachon borib polchidan yordam so'ramaydi. O'zi aksariyat polchilarda qarang, patchag'i chiqib yotibdi. Qo'lidan kelsa u birinchi o'ziga yordam bersa, o'zini o'g'liga kelin topilmayapti, o'zini qizi baxtsiz bo'lib yotibdi. O'zimdek qarasangiz juda bir iflos yashaydi-da. Tozalik, sog'lik, tozalik, poklik iymondandir. Pok odamlar iymoni mustahkam bo'ladi. Uning uchun polchilarga borib, qani bir taqdirimni bilib bering. Men nima bo'lar ekan? Yoki bo'lmasa sehrgarga chopib boramiz. Tez elimni bog'lab bering. Yoki bo'lmasa qaynamni og'zini yopib bering degan odam sehr qildiruvchi insonda Alloh taolo aytayapti, jon berishi qiyin bo'ladi ekan. Alloh taolo aytayapti, shunday og'ir dard beraman deydi. Kasal bo'lib yotadi deydi. Ko'rpada bo'ladi hammasi. Ishatish, yeyib, ichish hammasi. Darddan shunchalik darajada qiynaladi ekan. Ey Allohim, jonimni qiynalib ketdim desa, olmayman der ekan. Sehr qilganing uchun qiynalib yotaver der ekan. Shuning uchun Alloh asrasin, sehrgarlarga bormaylik. O'sha yaqinda birov xat yozyapti, o'sha qaynonamni, qaynatamni katta 2 etaj uyi bor edi deydi. Shu deydi, menga qolishini istadim deydi. Sehrgarga bordim deydi. Qaynam bilan qaynatamni sehr qilib o'ldirib ber deb aytdim deydi. Sehrgar opga qaynang bilan qaynatang rasmini deb aytdi deydi. Bordim deydi, qaynam bilan qaynatamni sehr qildi deydi. Uni o'sha tashlagan, ustiga bavul qilgin deb aytdi. Hamma aytganini qildim deydi. Qaynonam deydi, o'sha qattiq ikkalasi ham bosh og'riqdan o'ladi degan ekan. Qaynonam juda qattiq bosh og'riqdan o'ldi deydi. Qaynatam hozir shu darajada bosh og'riqda ingranyapti deydi. Menga yordam beringlar, men nima qilib qo'ydim deb yozyapti xat. U o'sha qaynatasiga buyurmagan u qanday o'ziga buyuradi? Hatto bitta itni o'ldirsang ham qiyomat kuni tiriltir meni der ekan. Shuning uchun Allohni bo'lib qo'ygandan ortig'ini ola olmaymiz. Ming chopaylik, ming yuguraylik, rizqimizni Alloh bo'lib qo'yibdi. Biz onamizni qornidaligimizda. Masalan, onam bilan Karf bozorda savdo qilamiz, bir xil narsa sotamiz. Onamning savdosi zo'r, menikiga sal pastroq. Men nima qilyapman? Shartta sehrgarga boryapman-da, sehr qildirib olib kelib, shartta do'kon tagiga sochib ketyapman. Alloh asrasin. Dard beraman deyapti, og'ir dard beraman deyapti. Yana bir kishi yozyapti, o'sha dedi, onam otamning uyiga kelardim dedi. Ukam bilan kelinim dedi, juda baxtli yashardi dedi. Shunday chiroyli baxtda yashardi dedi, ko'ra olmas edim dedi. Borda shunday insonlar. Ko'ra olmas edim, har kelganimda urush qilardim dedi. Kelindan bir ayb topardim dedi, urush qilardim, shu darajada obordi meni shayton dedi. Sehrgarga bordim dedi. Kelinim bilan ukamni ajratib ber deb aytdim dedi. Sehrgar sehr qildi dedi. Qarang, sehr chappa ketgan. Ukajonim dedi, avariya bo'lib o'ldi dedi. Sehr ukajonimga urdi dedi. Alloh asrasin. Shuning uchun unday narsalarga qo'l urmaylik. Eng yaxshi narsa duo. Dunyoda eng yaxshi narsa bor. Bu duo. Namoz bor. Shunday masalan, o'sha payg'ambarimiz Merojga chiqdilar. Alloh taolo aytdi, so'rang o'zingiz uchun biron narsa dedi. Payg'ambarimiz aytdi, yo'q, o'zim uchun hech narsa kerak emas. Ummatlarimning gunohini kechiring dedi. Yana aytdi, so'rang dedi. Yo'q, o'shani joyiga ummatlarimning gunohini kechiring dedi. Bo'lmasa ummatlaringizga borib ayting dedi. Bir kunda 5 mahal namozini o'qisin dedi. Namozi yo'q, insonda hujjati yo'q. Boshini qayerga ursa ursin, men musulmon, men mo'minman deyishga haqqimiz yo'q. Shuning uchun dunyoda eng yaxshi narsa bu olib ketadiganimiz hamda. Mana mayli ketaju quraylik, qo'sha moshin, tilla, birlar ko'ryapmiz, hech kim hech narsasini olib keta olmayapti. Biz bilan ketadigani bu namoz. Mana shunday boshimizga bir musibat tushsa, kelib do'stimizga aytamiz. Do'stimiz do'st bo'lsa haqqimizga duo qilib qo'yadi. Do'stimizni sal ichi qararoq bo'lsa, battar bu o'zing yomonsan-da deydi. Lekin shunday joy namozni to'shab Allohga aytsak, sirimizni hech kimga aytmaydi va mushkulimizni oson qilib beradi. Shuning uchun hammamiz 5 vaqt namoz o'qiydigan insonlar qatoriga, payg'ambarimizga haqiqiy ummat bo'lishga loyiq insonlar qatoriga qo'shishni Alloh taolo nasib